Grifur adaşım. Bu hali boşanışı birinchi qism. İşlimi çıkıyorum, yazılıp gittim. Mayla tezroğunu koli tezroğu abunatçılarla bitkiz mi hiç karşı kere? Karıcı, Mayla, epliğimize karıcı. Mayla, vay, yine kim telefon koydu? Hazırlaş otdu mu bile? Profesör. Alo, salamu aleyküm, profesör yaşı. Profesör, ozu cüdeye muhum işle bile batma. Gapırsız gapırıyor, maziz koçırıp taşıyıp alış otdu ozda. Ne maydiyiz, ne maya gapiz bar? Alo, reki yaşı mısın? Ha ha yaxshi men nima gapingiz bor gapiring onasini yaxshi bolasi vaqtim yo'q meni. Xullas qara botda momma bor sen mabodo manyak emasmisan? Manyak? Astagfirullah tavba tavba. Qanaqa manyak? Bunaqa narsalarda uzoqmiz. O'ki chakishni meningini bilmayman. Tavba nimalar deyapsiz? Bitta razizamni ishonasanmi? Nima gap? Bitta maqsad ketayotgan nima desiz ishonamanmi? Sen adashingni topib oldim. Nima? Seni g'irt basharing bilan bir xil bo'lgan adashingni topib oldim. Tushunmadim. Yo'q, xullas qara, telefondan kimdir eshitib turgan bo'lishi ham mumkin. Xullas iltimos tezroq laboratoriyaga kelgin. Voy, siz mazgi inson ekansiz-ku, men bitta ishlab qo'yman-ku. Iltimos kel tezroq, hozir men uyg'onib qolsam, men buni to'xtata olmayman. Voy, ona. Bo'pti, aka tomon, mashriz yo. Bo'pti, tut. Yo, obunatchilar, karochi, o'zingizni ko'rganingizda, professor menga telefon qilib, "Reker, iltimos, yonimga keldim." Mazgi, qovati karochi, nima ham deymiz? Yo, bolalar, karochi, menga farqi yo'q, o'z asabda turdim o'zi. Ay. Yo, obunatchilar, karochi, mazgi professor oldiga o'tib kelish kerak. Nimadir deyapti bu sotak. O'zi har doim parod qilib yurgan inson bo'ladi. O'zi tanishib qo'yinglar. Uf, qorong'i. Hamma uyda mazgi o'tirgan. Nima ko'chada ketyapman? Yo, karochi, obunatchilar, o'zi ile ko'rganingizda professor oldiga boramiz. Nima bo'lganini ko'ramiz. Let's go. Tiyat Yandex taksiga chaqirib olaylik. O'lib qolaman. Oy, uzr brata, uzr, kechirasiz. Oy, yugurishim kerak, tezroq bo'linglar. Nima uchun? Ga 5000 ber. Yoqalini, o'zimga pul kerak. Hayr. Xudoga soldim. Xudoga soldim. Maraz. Voy, suv bergilar. Voy. Bo'lma, yetib keldim obunachilar. Yo, karoche, Mr. Mars. Professor, ishingni ochasmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Achida so'radi, kir. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ishingni yop. Hop. Nima bo'ldi? Nima bo'lsa, nima bu? Tapur ko'tarib olgansiz. Nima bo'ldi, o'z tinchlikmi? Mazamni qochirib qo'yiz o'sha. Tinchlikmi? Xullas, reker qara, meni noto'g'ri tushunmagin, g'alati ish bo'ldi. Nima ish bo'ldi? Xullas, reker qara, bizda ahvol juda ham og'ir. Xullas qara, men senga oddiy narsa aytaman. Xullas, mana shu ishiga kirasan, ishiga kirganingdan keyin o'zingga kelib ol faqat. Iltimos, qo'rqib, mazik qochib o'lib qolmama, seni ko'tarib yurmay. Ikkita yana bitta savol. Manyak emas biz, to'g'risini ayt. Manyak bo'lsang, to'g'risini ayt faqat. Voy, okey, nimalar deyapsiz, professor? Mo'lyozdan ulgari. Men manyak emasman. To'g'ri, nimalar deyapsiz? To'g'ri ketib qolganmisiz? Yo'q. Xullas, mamga kirxonaga. Ha, kir. Uf, kriza o'lganmi? O'ringa bor. Hop. Voy, mamma. Kim bu? Xullas, o'zing ko'rganingda. Ahvol juda ham og'ir. Bu mamma-ku? Ha, men ham shunday deb o'yladim boshida, lekin nima deydi? Uniga men tushunib yetdimki, bu sanmassa, chunki sen manyak emasman deyapsan. Yo'chim, mana boydan beri manyak deyapsan. Nima demoqchi bo'lsang, manyak, nimaga o'z savol beros, manyakmisan deb. Xullas, bu sani adashing. Tushunmadim, mani adashim naqa bo'lishi mumkin emas, qanaqasiga? Mani ko'zim bunaqa emas, to'g'ri endi. 99 oz, lekin mamma, hop, kechirim, nima bo'ldi, istonaga tushuntirib bering. Xullas, men o'rmonga borib, bitta o'zimni laboratoriyasiga ishim amalga oshiruvdim. Dorga dori qo'shib, paqqillagandan keyin, menga nimadir qora tuynik ochildi-da, shu o'rtog'ing chiqib keldi, keyin men yotilib ketdi. Keyin mart manyak yo'ldan chiqqan qo'y sigirlarni ushlab olib pichoq bilan tiqib mazasini qochirib yeb tashladi. Keyin bo'lsa elektr shoker mazasini qochirib popga solib mana olib kelib yotqizib qo'ydim. Elektr shoker bilan o'shanda bu uchun ma'lum
Bu mamma mı janr osta? Ha, hatta ovozi kecham sansan. Chuma ovozi ham mandek ham. Albatta. Men endi bilmadim bu kechani malika. Qo'rqoqman hozir. Nima deyishga? Mamma uyg'onib ketmasa bo'ldi de faqat. Yo, uyg'otingni odam ko'rib qolsa milizlar qamab tashlaydi. Okay, jinnimisiz siz? Kallingiz bilan javob berishingiz hisobga olasizmi? Kam bu ko'zingni yomon yo'g'asi. Ertami nimadir qilsak qilaylu. Mayli bo'pti, aka qarang, tashqari chiqaylu, hal qilaylu, yo'g'atib yormaylimi? Rostan yurib ketdi. Xullas, vashiya. Ha, kechani xullas ko'ra. O'zi uyg'onmasin, iloji bor, zo'r qaptar o'zi uxlatdi, g'irt maymundan farqi yo'q, qara. Xullas bu g'irtsa, ovoz, bashara ko'rinish, xarakter bo'yicha mas'ul, lekin ko'p narsa bo'yicha san bilan odamni adashtiraver. Men birinchi bu sanda bo'ylanman boshda. Lekin ukajon yaxshi ham telefonni olib qolding, yaxshi ham maynak emasman deding. O'shandaki qari ukam, qaruvchi, men o'sha payt bor, bilasan, har birta test laboratoriyasiga nima tur ish qilsam, men har doim sirli o'zimni yashirin kamera orqali zapsla olaman. Men keyin video kompyuterga qarang ko'rsataman. Xo'sh, nima gap? Qani? Qara ukam. Xullas, mana o'zing ko'rayotganingni bo'tdi. Ahvol juda yomon, mana videoni ko'raylik. Bo'ldi, kamerasiga tushdi. Assalomu alaykum barchaga, xonimlar va janoblar. Sizlar bilan birga men Mr. Maras. Mana hozir o'zingiz ko'rayotganingizdek, kameralar ishlamoqda. Xullas, nima deydi? Bugun sizlar bilan birgalikda biz g'orlardan topilgan juda ham noyob bo'lgan o't va fakelar orqali biz magiya ishlarini ishga tushiramiz. Albatta, men o'zim bilan kitob olganman. O'zingiz ko'rganingizdek, bu kitobda aytilishi bo'yicha sehrli so'z bor ekan. Va bu sehrli so'z bo'yicha biz amal qiladigan bo'lsak, biz sehrli so'z orqali biz portal ochsak bo'lar ekan. Albatta, agarda tayyor bo'lsangiz, albatta bu ishimiz omadli bo'lsa, barakali bo'lsa, biz O'zbekistonni Marsga olib chiqamiz. Xullas, xo'p. Lapa lapa, senyorita. Yo'q, shunaqa bo'lgani yo'q, negadir. Lapa lapa, senyorita potato, nega bu ishlamayapti? Mani aldirishdimi? Ardan bide. Alo, Qodir ali. Nima kesan mani aldirdi? Mani bitta shu sehrli so'z aytdim. Keyin shunaqa bo'lmayapti. San maraz, onangni. Ha, shunaqa gaplar. Umuman bo'lmadi. Sen aytganingdek yonib ketish kerak deding. Lekin yonib ketmadi-ya bu. Nima? Yo'q nima? Yo'q, yo'q. Mani go'sh kerak. Qon kerak. Chumalim kamera. Onangni. Voy. Astor, Rostunum, buniz jindiga ko'ki, Rostunum. Albatta, shunga yetmadi. U nimadir qilish kerak. Bu uyg'onmasdan militsiyaga topshirib yuboramiz. Jindimisiz? Bu ham inson menga o'xshab, ham yaxshi boladir. Voy, uni nima bo'rtiladi? Voy. Nima? Voy. Meni kutib olinglar. Voy. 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 Ahor, chumadim. Jin nima bu? Oy, yo'q. Reka, nimadir qilmadi bo'ldi. Bor uni to'lat. Xo'p. To'xta. Yo'q, qo'rqmang. Menga qaranglar, bolalar. Jin nima bu? To'xta. Voy, to'xta gaplashib olinglar. Oy, yo'q. Voy, kechiringlar. Iltimos, tatilab qilmadim. Voy, to'xta, maras. Voy, do'stlar, mana masamni qochiradi bu. Voy, to'xta, rekerma otisan ham, to'xta. Voy, kechiringlar. U uchuvdir so'rayman, kechiringlar. Voy. Ot tutsam mazeni qochiraman. Voy, opada chila bu marraza tutolish kerak. Men shunaqa jinni darmaytmanmi? To'xta. Voy, o'toy maymunmisiz? To'xta. Nima yeb, hello, itibarli. Toba, sen kanaka kanakın bana ovozim mı unaka oval diyon zinge? Sen ozu kemsen, kim benim sen mam misin, sen reker misin? Yo, aslında ma ozu rekerman. Ya, devasa, sen rekerim, esen. Oy, sen cinli misin? Mamma hakikay reker. Yok ol, nimeli kossa. Sen şu üçü odamdaki zarar kalmış şakardı. Grifirli kossa, bu yakşımaz. Sen nima? Oppoqdagi kitob o'qiydigan battar erkak ekansan-ku. Qara, bola. Sen menga yoqmayapsan. Hozircha yaxshi gapirib ketmaydim. Yo'qolib qol.
Yo, ma yo'qolmayman. Sen mani nomimni hamma ishi tiqqosa tiqadigan joyga yo'qolib qol hozir o'zi. Ma yoki obrachilarimga aytib beraman, mazira qochirib tashishadi. Ular menga ishonishadi. Sendagi marazlik ishonishmaydi do'stlar. Obrachilar bunaqa marazlik ishonmaydi. Bu ma yashira kirma. Bu bunga ishonmaylar. Kerichi. Mayli, mayli, obrachilaringga vaqt tufu. Voy uchun mana hazil chorayapsan. Misan o'sha? Ma obrachilarim haqida umuman so'kmagin u. Ya, sen hali yosh bo'lasan. Sen prosta kichkina yosh bolalar kirsa, menga o'xshab katta bola bo'l, yosh bola. Oy, to'xtalaring. Nima? Nima holingizlar? Assalomu alaykum. Xullas, joningiz aqimlamaysiz. Bizlar bilan bu ketishga majbursiz. Siz shahardagi griferlik harakatlari uchun siz qapsga olinasiz. Nima? Men axir nima qildim? Mashhur qilganim yo'q bu axir. Mana bu Iltimos, bolalar aka, sizni hurmatingiz bor edi, youtuber degan nomli, lekin bu degani siz xohlaganingizda qilishingiz mumkin degan emas. Siz biz bilan ketasiz. Yo, bu menmas edim. Qanaqa siz emas edingiz? Axir sizdagi rekerdagi youtuber bir dona bo'lsa, bola biz bilan yuring. Yo, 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 iltimos, bunaqa qilmang. Yo, qo'llama, bunaqa qilmang, iltimos. Men eng zo'r rekerman. Menda boshqasi hech qaysi reker bo'lmaydi. Men eng zo'riman. Qani, surpriz!